Bugungi videoda biz YouTuberlarga kirish savollar beramiz videosining bu ikkinchi qismi. Qani unda biz videoni boshladik. Birinchi YouTuberimiz bu Shaxes. Shaxes, birorta qiz kelib ishtoningizga yechib kelsa nima qilardingiz? Yechgandan keyin ketish qiyin bo'ladi. Asujdayu. Qaysi ma'noda? Menimcha eng yaxshi va yoqadigan ma'noda. Va men bu videoda bitta dizaynerga ham yozib ko'rganman. Sizdek navbar dizaynerchi tezlik va sifat bo'yicha ishlash uchun nima qilish kerak? Prosta tajriba bo'lishi kerak va kompyuter bo'lishi kerak deb javob berdilar. Va bizning 5-youtuberimiz esa Joxa. Bir kunda 4 ta video olish uchun nima qilish kerak? Lekin asosan sifatga ishlash kerak deb javob berdilar. Bizning 4-youtuberimiz esa Kaizo. Assalomu alaykum Kaizo. Minecraftga shakllarni topish uchun nimalardan foydalangansiz? Ilovalardan, lekin asosan saytlarni olaman, shader va modlarni deb javob berdilar. Va bizning 5-youtuberimiz esa Prismarin. Prismarin, sizdek chiroyli ovoz sohibi bo'lish uchun nima qilish kerak? Kesatish emas. Ko'proq kitob o'qib, nutqingizni rivojlantirsangiz ovozingizga ham ta'sir qiladi, lekin tez emas deb javob berdilar. Va bizning 6-youtuberimiz esa Mestro. Mestro Lolo, cheksiz Lolo. Qachon comeback bilan qaytasiz? Qaytganman-u, qachon? Lekin bir oy ham bo'lmadi deb javob berdilar. Videomiz shu joyda yakunlanadi. Videoni oxirigacha ko'rganlarga rahmat. Shu videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish ham esingizdan chiqmasin. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr.